قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهذه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، الله سبحانه وتعالى دم هذا السرب علامة ابن قيم رحمه الله كتاب الصلاة كتاب لنا وقشت دوام تامز وكان مجلس مزة ابن عبد البر استذكار كتاب دان جمهور طماندان ترب namozni qasddan tark qilgan odamni qazo o'qish o'qimasligi haqidagi fikrlarni aytgan edik. U kishi zohiriylarga bir qancha raddiyalar bergan edi. Ya'ni zohiriylar qasddan tark qilingan namoz qazosi o'qilmaydi, chunki uni dalili yo'q deb aytgan joyida Ibn Abdulbar bir qancha vajihlarda va dalillar keltirgan va Ibn Hazmga ham ancha muncha gaplar gapirgan edi. Endi shunga Ibn Hazm javob beradilar va biz sizlarning kalomlaringdan maqbul va mardudini bayon qilamiz deb boshlaydilar. Fa amma qawlukum inna surura ibn Abbas bi tilka as-sala, ya'ni Ibn Abbosni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 2 rakat namoz o'qidilar va shunga men butun dunyo va undagi narsani almashmayman deb xursand bo'ldilar-ku. Ibn Abbos bu namoz bilan quyosh chiqqandan keyingi o'qilgan namoz bilan xursand bo'lgani, chunki bu yo'l bo'ldiki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ashoblariga, ya'ni Rasululloh tomonidan yetkazuvchi ashoblariga bu yerda hozir Rasulullohni bildirib qo'yishi bo'lyapti. Nimani? Bi anna muradallohi min ibadihi fis-solah. Namozda Alloh taoloning maqsadi nima ekanligini, ya'ni Alloh subhanahu va taoloning namozdagi maqsadi, agar namoz vaqtlangan bo'lsa ham Allohning maqsadi shu ekanki, kimda kim agar vaqtida namoz o'qiy olmay qolsa uni doimo uni qazosini o'qiydi. Nasiyan kana laha aw na'iman aw muta'ammidan li tarkiha degan gap, ya'ni rasul u odam unutgan bo'lsin yoki uxlagan bo'lsin yoki qasd qilgan bo'lsin uni tarkini farqi yo'q, u qazosini o'qiydi degan gapi o'ylashi bu hada zannun mahdum minkum, ya'ni Ibn Abbos shuni xohlagan degan gaplaring bu Ibn Abbosni maqsadi shu degan shunchaki sizlarning gumonlaring. Ibn Abbos shuncha xursand bo'ldi deb aytyapsizlar. Ya'ni nima uchun xursand bo'ldi Ibn Abbos desa, mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam namozni o'qiy olmay qoldilar, undan keyin 2 rakat quyosh chiqqandan keyin o'qidilar. Ibn Abbos bunga xursand bo'ldi. Nimaga xursand bo'ldi desa, ummatiga bildirib qo'ydiki, mana namozni o'qimagan odamni keyin o'qishga imkoniyati bor. Mana shu bilan xursand bo'ldik, Allohning fazli bilan xursand bo'ldik demoqchida Ibn Abbos deb aytyapti. U namoz o'qimagan odam, unutib o'qimaganmi, qasddan o'qimaganmi, farqi yo'q, o'qiydi demak bu yoqda degan narsani Ibn Abbosni maqsadi shu deb o'yladilaring. Bu shunchaki sizlarni o'ylaring. Ibn Abbos o'zi aytgan yo'q-ku, men shu uchun xursand bo'lyapman deb. Bu sizlarni tushunchalaring bu. Ma'lumki, Ibn Abbosni gapi dalolat vajihlardan hech bir vajih bilan bu narsaga dalolat qilmaydi va buni hech qanaqangi sezdirmaydi ham, ya'ni buni hech qanaqangi bu gapni bildirmaydi. Balkim Ibn Abbos bu bilan xursand bo'lgandir. Surur al-azim lika unihi sallaha, Rasululloh va ashoblari bilan birga o'qiganligi uchun xursand bo'lgandir va Rasululloh qilganlaridek qilganliklari uchun xursand bo'lgandir va unga ajrdan xuddiki sahobalarga hosil bo'lgani kabi ikkita narsa ajr hosil nima bo'ldi menga nasiba bo'ldi deb xursand bo'lgandir. Aynan mana shu namozni hozir xoslab aytganligi eshituvchilarga tanbeh bo'lsin, chunki bu choshgoh bo'lishi bilan birga qod fu'ilat ba'da tulu'i shams, quyosh chiqqandan keyin qilindi. Fala yuzannu annaha naqisa, ya'ni bu namozni quyosh chiqqandan keyin o'qilinsa ham noqis deb o'ylanmasin va uni ajri yo'q demasin degan mana shu uchun. Ya'ni fama yasurruni biha ad-dunya va ma fiha, ya'ni shu namozlarni o'rniga menga dunyo va undagi hamma narsa bo'lishi xursand bo'lmaydi deganidir. Ular Ibn Abbosdan tushungan narsalari, ya'ni mana bu fahmdan avvalroq emas. Ya'ni bunday deb tushunsak ham bo'ladi. Ibn Abbos mana shu uchun xursand bo'lgandir. Avvalambor Rasululloh qilganlar deb, men ham qildim mana Rasulullohning qilgan ishlarini deb qilgandir.
yoki bo'lmasa bu namoz quyosh chiqqandan keyin o'qilsa ham ajri noqis emas bu, komil namoz, o'sha uchun xursand bo'lgandir deb tushunsak, sizlar tushunchalaring qazosini o'qishni mana Rasululloh yo'lga qo'yib berdilar deb xursand bo'ldi deyapsizlar. Sizlarni tushunchalaring biznikidan ko'ra avvalroq emas deyapti. Ya'ni bu masalaga hech ham bo'lmaydi, unday bo'lgandan keyin dalil ham bo'lmaydi. Yoki bo'lmasa Ibn Abbos aytmoqchi bo'lgandir, iroda qilgan narsalari bu narsa Alloh taoloning ummatiga bo'lgan rahmatiki, kimda kim agar namozni uxlab qolsa o'shanga Allohni rahmati, unda suskachlik qilmasa o'shanga rahmati. Biz kimni gapiryapmiz? Alloh uxlab qolgan va Allohni suskachlik qilmagan odammi yoki qasddan o'qimagan odammi? Qasddan o'qimagan odam. Buni bu gapi qayerdan endi dalolat qiladiki, Ibn Abbosni mana shu namoz bilan xursand bo'lgani, bu namozni kimda kim o'qimasa va kechasi namozni kunduzga qasddan kechiktirsa, kunduzgi namozni kechasiga qasddan kechiktirsa, undan namozi qabul bo'laveradi, sahih bo'laveradi va undan zimmasi forig' bo'ladi deb o'shanga xursand bo'lgan deganiga qayerdan dalil chiqadi berdin? Shuning uchun xursand bo'lganmi Ibn Abbos? Endi shunchalik xursand bo'lganligi nima uchun xursand bo'ldi? Ibn Abdul Bar aytayaptiki, Rasululloh qazo o'qishni yo'lga qo'yib bergani uchun xursand bo'lyapti, deyapti. Ibn Abbos shuning uchun xursand bo'lyapti, qazo o'qishni men yo'lga qo'yib bergan deb. O'zi uchun chiqmaydi u. U chiqmaydi. U bo'lib chiqqan taqdirda ham, chiqqan taqdirda ham qasddan o'qimagan deganiga chiqmaydi. Agar chiqqan taqdirda ham xursand bo'laylik, mayli. Haqiqatdan uxlab qolgan odam, o'sha fazilatni topolmagan odam topadigan yo'l bor ekan, bunga xursand bo'laylik ana. Lekin qasddan o'qimagan odamga dalil chiqmaydi. U bilan xursand bo'lyapti deb aytgan gapimiz da'vo bo'lib qoladi. Faqatgina Ibn Abbos shu bilan xursand bo'ladi yoki o'zi aytsin edi Ibn Abbosni. Ana o'shanda bir dalil vajhi bo'laydi. Va inna fahma haza min kalam, buni Ibn Abbos gapidan buni tushunish juda ham ajabul ajabdan. Qiziq narsa bu. Ya'ni qasddan o'qimagan odam namozni men o'qisa deb xursand bo'lganligi. Fa akhbiruna, bizga aytinglarchi, qanday qilib turib sizlarga bu Ibn Abbosning gapidan bu tushuncha paydo bo'ldi? Qanaqa yo'l bilan buni tushundinglar? Ya'ni qasddan o'qimagan odamga meni yo'l chiqdi deb xursand bo'lyapti Ibn Abbos deb qaydan olyapsizlar bu tushunchani? Haqiqatda Ibn Hazmning gapi juda mantiqli, ma'qul gapdi. Bu narsa deb bo'lmaydi bunga hozir. Faslun. Va amma qawlukum, yana bitta javob berib chiqyapti. Kechagi Ibn Abdul Bard aytgan gaplariga javob beryapti. Ular gaplardan bittasi aytdiki, nisyon tark ma'nosida. Ya'ni qasddan tark qilmagan qilgan odamda ham nasullohu fanasiyahum oyatini dalil qiluvdi. O'shanga javob beryaptiki, arab tilida nisyon degani u tark degani degan gaplaring, xuddi Alloh taolo nasullohu fanasiyahum, ular Allohni tark qiluvdi, Alloh ularni tark qildi. Demak, manna ma'ani solati au nasiyaha degani au tarakaha amdan degan ma'no ham chiqadi shundan deyapti-da. Bu gap endi fana'am to'g'ri. La amrulloh, ya'ni Allohga qasamki, nisyon Qur'onda ikki xil ishlatiladi. Bittasi bor nisyonu tark, hozirgi oyatdagidek tark qilish, unutishi. Ikkinchisi nisyonu sahu, unutib tark qilish. Unutish, ya'ni nisyonu sahu degani bilmasdan unutib qo'yish. Lekin hadisda bu qasddan unutishga tark nima hamil qilish, bu qasddan ya'ni tark qilishga hamil qilish bu botil bu. To'rtta vajhdan. Birinchidan Rasululloh aytdilarki, "Fali yusolliha idza zakaraha" dedilar. Ya'ni manna ma'ani solati aw nasiyaha. Endi qani tushunchani qarang. Kim namozdan uxlab qolsa yoki nasiyaha degan nima? Qasddan tark qilsa, uni esiga tushgan paytda o'qisin. Bu esiga tushgan paytda degani, demak qasddan tark qilsa emas, esidan chiqib qolib ketsa eslagan paytda o'qisin degani. Bu nisyani sahv, bu nisyani tark emas bu. Chunki hadisda davomi o'zi nimani ko'rsatadi? Nisyani sahv ekanligini. Bu juda ham ochiq kelyaptiki, nisyon hadisdagi nisyon nisyani sahv, amd nisyoni emas. Va illa kana qawluhu, bo'lmasa idza zakaraha degan gapi hech foydasiz gap bo'lib qoladi. Amdan tark qilsa o'qisin degani gap bo'ladi. Bo'ldi bu, idza zakaraha kerak emas edi. Nisyon agarda esga tushish bilan qarama qarshi kelsa, ya'ni birga kelsa, bu faqat nisyoni sahv bo'ladi. Ya'ni keyin esiga tushib qolsa degandan bilinki, esdan chiqsa degan ma'noda, tark qilsa emas. Xuddi Alloh taolo aytgandek, "Vazkur robbaka idza nasit", mana muqobala kelyapti. Robbingni agar unutsang esla. Uzkur nima bilan kelyapti? Idza nasita. Nasitadan maqsad
İza a'razta an rabbikami? İza tarakta amra rabbikami? Yo'q. İza sahavt. İza gafilta degani. Agar sen g'aflatga ketsang, agar unutib qo'ysang, Robbingni esla. Xuddi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar kabi, "İza nasita fazak iza nasitu fazakkiruni." Agar men unutib qo'ysam, menga eslatinglar deganlar. Hozir bu yerda ham unutsam degani nima degani? İza taraktumi? Taraktu amdan zakkiruni to'g'ri keladimi? Yo'q. Agar iza nasitu sahvan fazakkiruni degani. Bu qachonki zakkiruni bilan birga kelgandan keyin bu nisyoni sahv bo'ladi. Ikkinchi vajhi Rasululloh aytlarki fakaffaratuha an yusalliha iza zakaraha. Uni kafarati qachon esiga tushgan paytda o'qishi unga kafarat bo'ladi. Endi ayting, kim namozni nasiyaha degani namozni amdan tark qilsa uni kafarati keyin o'qib qo'yishi desa to'g'ri keladimi shu? Amdan tark qilsa qasddan tark qilsa uni kafarati keyin o'qib qo'ysa. Ma'lumki kimda kim agar qasddan tark qilsa uni vaqtidan keyin qilgani undan o'tib ketgan gunohiga hech qanday kafarat bo'lmaydi. A kafarat deganda gunohiga o'lib ketish kerak o'zi asli. Bu jumhur ham aytmaydi buni. Ya'ni kimda kim qazosini o'qisa bo'ldi gunohi ketdi demaydi. Namoz zimmasidan farq nima bo'ldi deydi. Lekin uni gunohi qoladi baribir. Allohga tavba qilish kerak. Hada mimma la khilafa fihi baynal umma. Bu ummat o'rtasida bunda xilof yo'q bunda. Ya'ni uni o'qigan namozi, vaqtidan keyin o'qigan namozi unda hosil bo'lgan gunohiga kafarat bo'lmasligida xilof yo'q. Tushunyapsizlarmi? Gunohi bo'ldi, qoldi bab bo'ynida. U tavbaga muhtoj bo'ladi odam. Endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga buni nisbati to'g'ri kelmaydi. Izyabqa ma'nal unda hadisda ma'nosi shuna qilib qoladiki kimda-kim namozni qasddan tark qilsa, hatto vaqti chiqib ketguncha tark qilsa, bu gunohining kafarati vaqtdan keyin o'qib olishi deyishi. To'g'ri keladimi shu gap? Gunohning kafarati vaqtidan keyin o'qib olish. Bu to'g'ri kelmaydi bu. Bu hozir unutib qo'ysa, o'sha uni o'rniga bosayotgan narsa esiga tushgan paytda o'qisin, o'sha esiga tushgan paytda o'qigani ma'noda unutib qo'yganini uni bosadigan kafarat bo'ladi. Ana bu to'g'ri bu. Mana bu gapni sharmandagarchiligi sizlar bizga uni foyda bermaydi degan so'zni bizga nisbat berayotgan sharmandagarchilikdan ko'ra va u qabul bo'lmaydi undan degan sharmandagarchilikdan ko'ra sizlarni sharmandagarchiliklaring kattaroq deyapti. Ya'ni bu gapni aytishlaring o'zi bu uyatli gap. Bu sizlarning gaplaringdan endi bu qayerda qoladi bu gap? Ya'ni bizning gapimiz qayerda-yu sizlar gaplaring qayerda? Uchinchi vajhi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda unutib qo'ygan odamni uxlagan odamga hozir birga keltirdi, muqobala qilib, o'sha bilan birga keltirdi. Bu muqobala taqozo qiladiki, unutgan odam kama yaqulu hamalatu shar'i xuddiki shariatni ko'tar, ya'ni ulamolari shari hamalatu shar degani ulamolar deganda, shariat ulamolari aytganlari kabi an-na'im was-nasi ghayru mu'akhadain. Ya'ni uxlagan odam bilan unutgan odam ular javobgar emas, gunohkor emas degan. Ya'ni mana bu yerda hozir hadisdagi mannama anis solati aw nasiyaha degandagi birga kelgandan bilamizki, uxlab qolgan odam javobgar emas-ku. Demak, nosi ham uni javobgar emas. Agar biz nosini omid tark qilgan odam, qasddan tark qilgan odamni deytgan bo'lsak, uxlab qolgan odam va qasddan tark qilgan odam ikkovi birga kelyapti. Bu to'g'ri kelmaydi bu. Beda hozir ma'zur odamlarni aytayapti Rasululloh. U odam ma'zur emas, biz ma'zur emas odamni gaplashyapmiz. To'rtinchisi, unutgan odam shariatning kalomida unutgan degan gap, agar ahkomlar unga bog'lansa, uni maqsadi faqatgina unutgan nima sahih bo'ladi. Ya'ni g'aflatda qolib bilmasdan esdan chiqib qolgan odam bo'ladi. Bu narsa shariatda hamma gapida shunday umumiy kelgan. Qaulihi man akala aw shariba nasiyan. Kim agarda unutib yeb ichib qo'ysa ro'zada, ro'zasini davom ettirsin, uni Alloh yedirib ichirgan bo'ladi dedilar. Hozir aw nasiyan, nasiyan degan gapida amdan yeb qo'ysami yoki sahvan yeb qo'ysami? Bu muttafaq narsaki, sahvan yeb qo'ysa degani. Bo'lmasa hozir Ibn Abdulbar aytganday, agar nasiya kalimasi amdanga ham ishlatilaveradi desak, bu yerda ham ishlatingchi. To'g'ri keladimi? Kimda kim agar ro'zador odam qasddan yeb qo'ysa, u ro'zasini davom ettiraversin degan to'g'ri keladimi? Yo'q. Demak, shariatni istilohida nasiya kalimasi nimada ishlatiladi? Sahvda ishlatiladi.
u qasddan tark qilsa u boshqa narsa. To'g'ri, masalan nasulloha fa nasiyahum, u boshqa. U o'zining o'rnida ishlatilaveradi. Shuning uchun aytdik-ku, la amrulloh deb aytyapti-ku. Bu haqiqatan to'g'ri. Allohga qasam, bu nisyon arab tilida ikkita narsa ishlatiladi. Bittasi nisyanu tark, bittasi nisyanu sahu. Nega endi tarkka ishlatishimiz kerak, sahuga emas bu? Lekin nimalar, bu vajihlar hammasi ko'rsatadiki, nisyon nima ma'noda? Sahu ma'nosida ekan. Kuchli nima raddiya bu, to'g'rimi? Xo'p, amma qawlukum va sawallohu subhanahu fi hukmihima. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo bularni hukmini bir xil qilgan. Biz o'tganda hukmihi deb o'qidik-a? Hukmihima ekanda yerda. Hukm ularda hukmini, ya'ni huma degani qasddan qilgan bilan nasiyni hukmini bir xil qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tillariga ko'ra vaqti belgilangan namozni hukmi bilan vaqti belgilangan Ramazon oyidagi ro'zani o'rtasida bir xil bo'ldi. Ulardan har biri vaqti chiqib ketgandan keyin qazosini o'qiydi. Ya'ni ro'za Ramazon ro'zasini qasddan tutmagan kishi nima qiladi? Qazo o'qiydi. Xuddi shu kabi vaqti belgilangan farz namozni o'qimagan odam qazosini o'qiydi. Bu bir xil deyapti, shariat buni bir xil qildi. Fanassa ala naimi va nasi fi sala. Namozda mana unutgan, uxlagan odamga biz hozir aytganimiz kabi nas aytdi va kasal va musofirga ro'za holatida nas aytdi, buni ochiq aytdi va ummat ijmo qildi va butun naql qiluvchilar naql qildi. Kimda kim Ramazonni qasddan ro'zasini tutmasa, uni farzligiga ishonib turib tutmagan bo'lsa, agar uni ashiron va batiron tark qilsa ham, ya'ni uni qilmayman deb mutakabbirlik bilan qilmaslik bilan bilib turib atay tark qilgan bo'lsa ham, keyin undan tavba qilsa, u odam qazo tutish kerak degan gapi. O'sha gap ilaxirihi fajawabuhu min vujub. Bu gaplaringa javob bir qancha vazihdan beriladi. Javobni tushundinglarmi? Gap tushundinglarmi? Dalilni Ibn Abdulbar gapini. Ya'ni xulosa qilib aytsak, Ibn Abdulbar aytmoqchiki, Alloh taolo roza bilan namozni holatini bir xil qildi unutgan va nima uzrlik odamlarda. Mana ro'zada kimda kim agar endi bundan tashqari endi ro'zada kimdir qasddan agar nima qilmasa, tutmasa tutib beradi. Demak, namoz bilan ro'zani ishi bir xil ekanmi? Qasddan tutmaganda tutar ekanmi bu odam? Namozni qasddan o'qimasa ham o'qiydi demoqchi. Buni Alloh bir xil qildi va ummat ijmo qildiki, Ibn Abdulbar shuni deyapti. Ummat ijmo qildiki, kimda kim qasddan roza tutmasa, o'rniga qazo tutib beradi deganini ummat ijmo qildi deyapti. Endi bu kishi hozir bir qancha vajihlardan aytadi. Bir shu vajihlardan eng kuchlisi ummat ijmo qildi degan gaplaring qayerdan oldinglar bu gapni? Birorta sahobiyni gapi bormi? Kimda kim qazo qasddan roza tutmasa, hali siz ijmoni qo'ying deyapti. Hali ijmoni qo'ying. Birorta sahobiydan gap bormi? Agarda qasddan roza tutmasa, u tutsin degan gap. Sizlar ijmo da'vo qilyapsizlar. Unga ijmoga albatta dalil kerak. Palonchi aytgan, pistonchi aytgan, pistonchi hamma aytgan bu gapni deb ijmoni da'vo qilyapsizlar. Endi bir qancha vazihlardan aytadiki, birinchidan innalloha subhanahu savva baynahuma. Alloh taolo qasddan tark qilgan bilan unutib tark qilganda o'rtasini bir xil qildi. Ya'ni qasddan tark qiluvchi bilan unutuvchi bir xil degan gaplaring mutlaqligicha olganda bu botil bu gap. Ya'ni mutlaqo botil bu. Alloh taolo hech qachon qasddan qiluvchi bilan unutuvchini o'rtasini aslo birlashtirgan emas. Va bizning kalomimiz mana bu osiy qasddan qiluvchi gunohkor g'oyatda suskashlikka yo'l qo'ygan taqsir haqida gapiryapmiz biz. Yana fayna savo Alloh subhanahu va taolo ularni hukmini namoz yo ro'zada qayerda bir xil qilgan? Qani ko'rsatinglarchi? Qasddan qilgan odam bir xil, unutgan odam bilan qasddan qilgan bir xil degan joy qayerdan chiqyapti bu gap? Yo'q narsani chiqarib olib dalil deb aytyapsizlar sizlar. Faqavlukum sizlarning gaplaring. Mana Alloh taolo uxlagan va ustdan chiqargan odamga namoz masda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nas aytdilar, kama vasafna biz keltirganimiz kabi dedilaring. Oldinda o'tdiki, namozdagi mazkur unutib qo'yishni biz hech bir vajihdan qasddan aytishga hamil qila olmas ekanmiz. Ya'ni qasddan tark qilishga hamil qila olmas ekanmiz. Kimda kim namozni unutib qo'ysa degani qasddan qilmasami yoki sahvan unutsami? Hadisdagi biz uni tushuntirdik o'tgan vajihda. U esdan chiqsa degani.
va annallazi nassa alayhi fil hadis, hadisdagi rasululloh nas aytgani, ko'rsatma berganlari kim? Bu sahu, ya'ni esdan chiqqan odam. Bu xuddiki uyquni sherigi bu, ya'ni mahzurlikda uyqu bilan bir xil. Bunda hech qachon qasddan qilgan odam deganga hech qanaqangi bir aytish bunga qarash bo'lmayapti hozir bu yerda. Hadisda bor yo'g'i kim? Unutgan va uxlagan odam. Qasddan qilmagan odam emas. Ammo ro'zani haqida musofir bilan kasalga mana nas aytganligi Alloh taolo aytgan faman kana minkum maridan aw ala safar, bunda musofir bilan kasalga nas aytdi. Mana bular ikkalasi agar qasddan iftor qilsa ham fala yumkinu akhdhu hukm tarki salat amdan min hukmihima, ularni hukmidan endi qasddan namozni tark qilgan odamni hukmini olish mumkin bo'lmaydi. Ya'ni bu qayerda yo'q, qayerda endi Alloh aytayapti, kimki kasal bo'lsa yoki safarda bo'lsa boshqa kun ro'za tutsin, bundan endi qasddan tutmasa tutsin degani chiqami? Chiqmaydi. Yana o'sha gap keladi, yana o'sha tortishuvimiz davom etadi. Biz hamma tortishuvimiz qasddan qilmagan odam haqida ketyapti. Sizlar unga dalil keltiringlar, sizlar qasddan qilmagan odamga. Hozir keltirgan dalillaring hammasi ma'zurlar haqida, namozniki ham ro'zaniki ham. Qanday qilib turib birlashtirib yuboryapsizlar ikkosini o'rtasini, qasddan qilmagan bilan unutgan odamni? Ammo Alloh va rasuli namozni qasddan tark qilgan odamni va uni asharon degani uni nima deydi, amdan va asharon degani o'sha bilib turib namozni qasddan bilib turib qasddan bor qilmayman deb qilmagan odamni o'rtasini hech ham birlashtirmagan, hatto vaqti chiqib ketguncha qilmagan. Bu odam bilan ro'zani kasallik sababli yoki ro'za sababli safar sabablik ro'zani tutolmagan odamni o'rtasini hech ham birlashtirmagan. Alloh taolo qasddan namoz o'qimagan odam bilan safar sababli ro'za tutolmagan odamni o'rtasini birlashtirmagan hech qachon. Bu ma'zur odam, qasddan tark qilgan odam boshqa. Hattoki mana bu ikkosidan buni boshqasini hukmi olinsa, unaqa narsa qilmagan. Namozni kasallik paytida, safar paytida namozni kechiktiruvchi odam xuddiki uxlab, ro'zani kechiktirgan odam xuddiki uxlagan yoki unutganligi uchun namozni kechiktirgan odamday bir xil. Mana bu ikkalasini Alloh va rasuli hukmida bir xil qildi. Ya'ni unutgan va uxlab qolgan odam namozda ma'zur bo'lgani kabi, kasal va musofir ro'zada ma'zur. Mana bu ma'zurlikda ikkosini ham Alloh taolo bir xil qildi. Ana bu gap to'g'ri. Alloh subhanahu va taolo kasal va musofirni haqida, ro'za haqida, ma'zur odamlar haqida ochiq nas aytdi. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozdagi ma'zur bo'lgan, uxlab qolgan va unutgan odamlar haqida nas aytdi. Ularning hukmi ro'za va namozda bir xil bo'ldi. Lekin endi qasddan suskashlik qilib, gunohkor bo'lib namoz o'qimagan odam qayerda? Kasal, musofir va uxlagan va ma'zur bo'lib hozir uxlab qolgan, esdan chiqarganlar qayerda? Bu boshqa, tamoman bu boshqa. Yana buni ochiqlaydigan narsa, kasallik sababli ro'za tutmaslik gohida vojib bo'ladi. Ya'ni kasallik sababidan ro'za tutmaslik o'zini o'zi halok qilmaslik uchun nima? Vojib, hatto harom bo'ladi ro'za tutish. Laysa minal birri as-siyamu fi safar. Safarda ro'za tutish yaxshilik emas dedilar. Ulayka humul usod dedilar hatto Rasululloh. Ro'zani ochinglar deganda ochmaganlar uchun nima dedilar? Ulaykal usod, ana ular osiylar ular. Kimlar haqida aytgan? Ro'za tutib holdan toyib qolgan odamlar. Ro'za Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kishini atrofini odamlar aylanib yuziga suv sepib, hamma o'sha bilan aralashib urilashib qolganini ko'rib, nima bo'ldi, tinchlikmi desalar, palonchi ro'za tutgan ekan, xushdan ketib qopti safarda. Shunda aytdilar, laysa minal birri as-siyamu fi safar. Safarda ro'za tutish yaxshi emas, tutmasin deganlar. Demak, ba'zan tutmaslik kerak bo'ladi. Bihaysu yahrumu alayhi as-sawm, ya'ni unga ro'za harom bo'ladigan darajada bo'ladi. Masalan, kasal odam, o'zi sahr kasal masalan, ro'za tutmasa yana ham sahr oshib halok bo'ladigan darajagacha borsa, unga ro'za tutish vojib, bu yerda tursin. Unga ro'za tutmaslik vojib, balki tutish nima bo'ladi? Harom bo'ladi u odam uchun, fitr qilish kerak bo'ladi. Va safar odam, safarda fitr qilish yo vojib bir toifada, salaflar xalaflardan bir toifada vojib. Ya'ni safardami ro'za? Zohiriy ulamolar aytadiki, safarda ro'za tutgan odam gunohkor bo'ladi deydi. Lekin bu xato gap.
xato gap, lekin borda baribir shu kimdir shuni aytgan. Bu nima bilan xato deymiz? Rasulullohning fe'li bilan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qilgan ishlari bilan bu ishni xato deymiz. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam safarda ro'za tutdilar. Aw an innahu afdalu min as-sawmi 'inda ghayrihim, yoki boshqalarida bo'lsa ro'zadan ko'ra afzalroq. Ya'ni ro'za tutish nima? Ro'za tutgan afzalmi, iftor afzalmi desa nima deydi? Iftor afzal. Masalan Hanafi mazhabda shu chiroyli gap aytilgan muxtasarda. Va sawmu safarin la yadurru ahab. Zarari yo'q bo'lgan safarda zararsiz ro'za mahbub degan, mustahab. Ya'ni agarda hech qanday zarari bo'lmasa, ro'za tutgani yaxshi. Chunki sharaful vaqt bor, Ramazon vaqti, hamma ro'za tutyapti, bu odam ham tutib qazo qilib yurgandan ko'ra o'sha payt tutib qutilgani yaxshi. Ham Ramazonda ro'za tutgan bo'ladi bu odam, deb. Ya'ni bu afzal degan, yoki ular tengga, bir xillar aytganki, mustavat tarafayn degan. Xohlasa tutsin, xohlasa tutmasin. O'zi biladi, muboh bu. Uni haqida bir xil degan. Tutsa namoz nima bo'lib, ro'zasi nima bo'lib uradi? Soqit bo'lib uradi deydi. Awi savmu afdalu minhu, yoki ro'za unga undan ko'ra afzalroq, demanlar yashuqu alayhi inda akharin. Boshqalarda unga mashaqqatli bo'lmaydigan odam uchun ro'za afzal deydi. Mashaqqatli bo'lmaydigan odam uchun ro'za afzal deydi. Ala kulli taqdir, nima bo'lganda ham namozni tark qilgan odamni, ro'zani qasdan tark qilgan odamni, amdan va udvanan, ya'ni uni dushmanchilik qilib degani, ya'ni qasdan bilib turib deganida bu. Mana bu narsani bir-biriga qo'shib yuborish, bu eng bo'mag'ur qo'shib yuborish va eng bo'mag'ur qiyos. Bunda har bir olim odam uchun maxfiyligi yo'q bo'lgan narsa. Qanday qilib turib namozni tark qilgan odam, qasdan tark qilgan odamni, ro'zani qasdan tark qilgan odamni ana u ma'zurlarga qo'shib yuborsak, bular ham shunday desak, hech to'g'ri kelmaydi ekan narsa. Ma'zur bilan ma'zur emas. Odam u odamlar qabul qilmaydi, hali shariatni qo'ying, odamlar qabul qilmaydi uni. Va qawlukum, sizlar aytgan gaplaring, innal ummata ajma'at wal kaffatu naqalat, ummat ijmo qildi va butun naql qiluvchilar naql qildiki, kimda-kim Ramazonni qasdan bilib turib atay tutmasa, keyin tavba qilsa uni qazosi o'rniga o'tadi dedilar. Ijmo dedilar buni. Sizlarga aytilnadiki, sizlar Rasulullohning ashoblaridan bir 10 tasini gapini olib kelinglar va ulardan kam keyingilarni, tobiinlar, imomlarning gaplaridan 10 tasini gapini olib kelinglarki, shuni ochiq aytganligini, ya'ni kimda-kim qasdan ro'za tutmasa, ro'zasini tutib bersa bo'ldi, o'rniga o'tadi deb. Ular bu, sizlar bunga yo'l topolmaysizlar hech qachon. Ya'ni hali ijmoni da'vo qilyapsizlar. Ijmo qilgan deb aytyapsizlar. Imomlar, Imom Ahmad kabi, Shofiy va boshqalari mana bu ijmoatlarni, bunaqangi ijmo degan gaplarni inkor qilganlar. Ya'ni ajma'u degan gapni inkor qilgan. Qaydan bilasan sen, balkim xilof bordir deydi-da, ummat tarqab ketgan bo'lsa har yerga. Hozirgi kunda ham, ya'ni ijmo degan masalani topish juda ham qiyin-da. Ijmo degan gap, hamma ulamolar ijmo qilgan deyish juda qiyin narsa. Endi ijmo masala bo'lmasa, yo'qmi bo'lmasa? Desa bor. Masalan, mushafni jamlashga ulamolar ijmo qildi sahobalar. Abu Bakrning xilofatiga ijmo qildi. Undan keyin Umarning xilofatiga, undan keyin Usmon, undan keyin Ali. Bu ijmo bu. Hech kim bosh ko'tarib chiqmadi, Ali xalifa bo'lmasin deb bosh ko'tarib chiqmadi hech kim. Mana bu ijmo bular. Shuning uchun ham Imom Ahmad, Imom Shofiydek kishilar mana bunaqangi ijmolarga teskari chiqqan, yomon ko'rgan bilardi. Allati hasiluha, ya'ni buni hosilasi shuki, xilofni bilmaslik. Ya'ni bu ijmo degan odam, demak, xilof borligini nima degani? Ya'ni lal ilmu bi adamil xilof. Xilof yo'qligini bilish emas, xilofni borligini bilmaslik. Ikkisi farqi bormi? Bu masalada xilof borligini bilmayman desam to'g'ri bo'ladimi? Xilof borligini to'g'ri, men bilmayman buni. Sahobalarning ichida bitta xotini borligini bilmayman. Bu deganiki, sahobalar ichida bitta xotinlik yo'q ekan deganimi? Yo'q, men bilmayman degani bu. Sahobalar ichida bitta xotini bor, sahobiyni men bilmayman degani, sahobalar ichida xotini, ikkita xotini bor ekan hammasini, bitta xotinlik yo'q ekan degani emas bu. Men bilmayman degani bu shu. Shuning uchun ham farqi borki, bir narsani, ya'ni al ilmu bi adamil xilof boshqa, ya'ni al ilmu
biyannal xilofa la yujad masalan. Mana shu yerda xilof yo'q degan narsani bilish boshqa, xilof borligini bilish boshqa narsa. Hozir ijmo degan odam nimani aytgan bo'ladi? Xilofni xilof yo'qligini bildim degani bo'ladi. Xilof borligini bilmayman degani emas. Ana bu narsa da'vo bo'lib qoladi bu. Ya'ni bunaqangi ijmo da'vo qilish og'ir narsa. Fa inna hadha mimma la sabila ilayhi. Bu narsa hech qanday yo'l yo'q uni bilishga. Yo'l yo'q. Illa zarurat bilan bilingan narsalar bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni olib kelgan deb, bunda masalan namoz farzligi ijmo. Ramazon ro'zasi ijmo. Haj masalan zaruriy bilingan narsalar bor-ku. Bular ijmoiy masalalar. Ammo shar'iy dalillar unga kelgan narsa bo'layotgan bo'lsa, hech bir odam uni hukmini nafi qilishga haqqi yo'q. Ya'ni uni aytgan kishi kimligini bilmasligi uchun uni hukmini inkor qilishga haqqi yo'q. Kim aytgan aytmaganidan qat'iy nazar. Masalan, oyat hadis turibdi. Lekin kim shu gapni aytgan, biz bilmasak, bilmang, sahobalardan kim aytgan, tobiinlar, a'immalardan kim shu gapni aytgan, biz bilmaymiz. Lekin oyat hadis turibdi. Unda u ochiq oydin oyat hadisga amal qilaverasiz. Fayna dalil yajibu ittiba'u madlulihi, chunki dalilni nimani ko'rsatgan bo'lsa dalil o'sha madlulga ergashishi vojib bo'ladi. Ammo uni gapirgan odamni kimligini bilmaslik bu hech qanday vajihdan muariz bo'lmaydi. Bu Qur'on sunna naslariga nisbatan to'g'ri. Kim aytganligini bilmaslik, lekin ijmo borasida bunga ummat ijmo qilgan, bunda xilof qilgan odam yo'q, devorish og'ir narsa. Ya'ni bunda xilof qilgan odamni men bilmayman deyish boshqa narsa. Bunda xilof qilgan odam yo'q deyish boshqa narsa. Tushunyapsizlarmi farqini? Fazi tariqatu jami'il a'immatil muqtada bihi. Mana bu hamma iqtido qilingan, ya'ni ergashilgan matbu imomlarning hammasi yo'li shu. Imom Ahmad o'g'illari Abdulloh rivoyat qilgan rivoyatda aytadilar. Kimda kim ijmoni niyat qilsa, da'vo qilsa u kozib bu. Nima uchun? Chunki balkim odamlar la'alla nasa ixtilofu, balkim odamlar ixtiloflashgandir ulamolar. Mana bu masalan Bishrul Mirrisini va asomlarni da'vosi bu. Ya'ni Bishrul Mirrisi shunaqa da'volarni qilardi, bu ijmo bo'l deb. Chunki u bilmaydi u xilofni. Lekin aytadiki, la na'lamu lin-nas ixtilofan deyish kerak. Ya'ni aytsinki, biz odamlarda bunda ixtilofini bilmaymiz. Izlam yabluhu, qachonki unga yetib kelmagan bo'lsa, aytsinki, bundagi ixtilofni bilmaymiz desin. Masalan, Rasulullohdan keyin sahobalar tarqalib ketgan. Kimdir Misrga ketgan, kimdir Shomga ketgan. Hamma sahobalar tarqab ketgan, Basraga, Kufaga ketgan. Unday bo'lgandan keyin ularda ham fikri shu deb aytib bo'lami? Hammasini bir araga keltirib ixtilof yo'q ekan, demak ijmo shu ekan deb bo'lmaydi uni. Va Marruziyni rivoyatida keladi. Kayfa yajuzu lirajul an yaqul, bir kishiga mana bunday deyishligi ajma'u deb aytib yorishi qanday joiz bo'ladi? Idza sami'tuhum yaqulun. Agar sami'tahum, qachonki sen odamlarni ajma'u degan deb aytayotganligini eshitsang, ularni sen tuhmat qil, ya'ni ularni ilmsizlikda yoki ularni rost gapirayotganlikda tuhmat qil deydi. Law qala inni la a'lamu mukhalifan kana aslam. Agar bunda muxolifni bilmayman desaydi, bu salomatliroq bo'lardi. Men bunda xilof qilganimni bilmayman deyish boshqa, bunda xilof yo'qligini bilaman deyish boshqa. Xilof yo'q buni degani ijmo bo'l degani, bu da'vo bu. Illoki ijmo bo'lgan narsalarga bu to'g'ri. Ijmo bo'lgan narsalar xuddi hozir aytganimizdek, masalan Abu Bakrning xilofati ijmo bo'ldi. Umarning xilofati ijmo bo'ldi, o'shanday. Va Abu Talibni rivoyatida aytadiki, hada kazib, hada kazibun deydi. Bu yolg'on bu. Ma ilmuhu, u qayerdan biladi odamlar balki ijmo qilganligini qayerdan biladi? Lekin u aytsinki, men unda ixtilofni bilmayman desin. Mana bu ijma'un nas degan so'zidan ko'ra bu nima avloroq, aslamroq bo'ladi, yaxshiroq bo'ladi. Va Abu Harisni rivoyatida keladiki, birorta odam ijmoni da'vo qilishi to'g'ri emas, balkim odamlar ixtiloflashgandir. Tushunyapsizlar, hammasi bir xil ma'noni kuchaytiryapti. Shofiy aytadi, o'zini Muhammad ibn Hasan bilan bo'lgan munozarasida, Muhammad ibn Hasan Shaybani, ya'ni bu kishi nima Imom Muhammad Abu Hanifaning nima shogirdi.
o'sha munozarasida aytgan la yakunu li ahadin an yaqul ajma'u, birorta odamga ajma'u deyish to'g'ri bo'lmaydi, mumkin bo'lmaydi. La yakun degani la yumkin degandayda, xuddi la bo'lmaydi degani ya'ni mumkin bo'lmaydi. Hatta ya'lam ijma'ahum fil buldan, hatto ularda butun shaharlarda ularda ijmo qilganligini bilmaguncha aytolmaydi. Wala yaqbal ala aqawil man na'at daruhu minhum wala qarabat illa khabarul jama'ati anil jama'a. Wala yuqbal ala aqawil, ya'ni bir-birlaridan turar joylari uzoq bo'lgan, yaqin bo'lmagan kishilarning so'zlarini naqli qabul qilinmaydi. Illo bir jamoat jamoatdan xabar qilsagina qabul qilinadi. Ya'ni bir jamoat bir jamoatdan qabul qilib, mana ular mana shunday deydi, bularni fikri shunday, bularni fikri shunday, hammasi naql qilib bitta joyga bir oraga kelgan, ana bu ijmo bo'ladi. Qanday bilib bo'ladi buni? Bilishga yo'l bormi endi? Butun shaharlarda tarqab ketgan bo'lsa, tuya bilan borish uchun bir oy vaqt kerak bo'lsa bir joyga, o'shanday. Faqala li yadiqu hadha jiddan, shunda menga aytdiki, kim aytyapti buni? Muhammad ibn Hasan aytyapti, bu juda tor bo'lib qoladi-ku deganda unga aytdikki, bu tor bo'lishi bilan birga g'oyir mavjud, u yo'q u narsa degan. Ya'ni tor bo'lishi bilan birga bunaqangi ijmo bo'ldi degan narsa o'zi yo'q degan. Ixtilof, ya'ni ko'p narsalarda ixtilof, ijmo bo'lgan narsalar o'zi avvaldan ijmo bo'lgan. Undan keyingi masalalarda ijmo deb yuborish juda ham og'ir masala. Boshqa o'rinda aytadiki, vaqat bayyana dafu da'val ijma'i. Da'vo, ya'ni ijmo da'vosini qilgan odamni da'vosi zaifligini bayon qildi. Va talaba man yunazirhu bi mutalabatin ajaza anha, va u kishi bilan munozara qilgan odamga u qo'lidan kelmayotgan talablar bilan talab qilgan, mutolabotlar bilan. Qani bo'lmasa men buni aytib ber, bo'lmasa buni aytib ber. U hech qaysini ayta olmaydi. Shunda munozara aytganki, fa hal min ijma'in? Bo'lmasa o'zi ijmo bormi o'zi? Ijmoni inkor qilyapti-ku Imom Shofiy. Bo'lmaydi, ijmo degan odam da'vo qilgan bo'ladi. Unaqangi narsa qiyin degan narsada keyin shu savol bo'ladi-da o'z-o'zidan. Bo'lmasa ijmo bormi deganda aytdimki, ha. Alhamdulillah, nahmadulloh kathiran, ya'ni Allohga ko'p hamd aytamiz. Har qanday farzlarda, ya'ni uni bilmaslik mumkin bo'lmaydigan farzlarda ijmo bor. Namoz masalan 5 vaqt 5taligi ijmo. Bomdod 2 rakatligi ijmo. Peshin 4 rakatligi ijmo va hokazo. Mana bu ijmo, agar sen aytsangki, odamlar ijmo qilgan desang, atrofingda birorta mana shuni bilayotgan odam senga bu ijmo emas deyolmaydi. Mana bu yo'l, ya'ni bu bilan unda ijmoni da'vo qilgan odamni u bilan tasdiqlanadigan yo'li shu. Hadihi tariq allati yusaddaqu biha, bu bilan ijmoni da'vo qilgan odamni tasdiqlanadigan yo'li shu. Ya'ni u yo'l shuki, birorta odam sizga mana u inkor qilgan deyolmaydigan bo'lish kerak. Bomdod 2 rakat desangiz, hech kim sizga yo'q, 3 rakat bo'lishi mumkin, va kimdir aytgan 3 rakat deb degan gap yo'q. Janoza namozi 4 takbir. Bu ijmo bo'l desam, kimdir chiqib, "Yo, Rasululloh 5ta takbir ham o'qiganlar. Falon joyda unday qilgan, falonchi bunday degan." O'z-o'zidan buzilib ketadimi gapim? Ya'ni ijmo deganining yo'li shu. Kimki agar ijmo desa, birorta muxolif chiqib, bu bamda qilgan deyolmaydi. Agar desa, u sharmanda bo'ladi. Aroq haromligi ijmo. Aroq haromligi, mut'a haromligi ijmo. Kimda kim endi qarshi chiqsa, bu shariatdan zaruratan ma'lum bo'lgan narsaga teskari chiqqan bo'ladi. Va qala ba'da kalamin tawil, va yana uzun gaplardan keyin Imom Shofiyning gap ketyapti hali. O'z munozaralarida aytdiki, awama kafaka aybul ijma'i annahu lam yurva an ahadin ba'da rasululloh sallallohu alayhi vasallam ijma. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ijmo qilingan, ya'ni keyin ijmoni da'vosi rasulullohdan keyin birorta odamdan rivoyat qilinmagan ekanligida o'zi ijmoni aybi senga kifoya qilmaydimi? Illa fima lam yaxtalif fihi ahad, hech bir ixtilof qilinmagan, birorta odam ixtilof qilinmagan narsadagina ijmo qilingan, ya'ni rasulullohdan keyin ijmo hech kim ixtilof qilmagan narsadagina bo'lgan. Ila ankana ahli zamanika hada, seni mana shu ahli zamoningga kelguncha rasulullohdan keyin hech kim ixtiloflasha olmaydigan narsalarda ijmo bo'lganligini o'zi seni mana bu da'vo qilayotgan ijmoingni aybiga o'zi yetmaydimi deyapti. Shunda qala lahu munozil aytdiki, faqat idda'ahu ba'dukum, aslaram uni da'vo qilgansizlar-ku, ijmo ijmo deb aytasizlar-ku o'zlaringiz ham.
deganda qultu afa hamitta madda'a minhu qala la, uni da'vo qilgan narsasidan sen hamd aytdingmi dedi. Yo'q dedi u kishi. Nima degani ya'ni? Ya'ni ba'dukum, ya'ni sizlarni ba'zilaring buni da'vo qilasizlar-ku, ba'zi nimalarda ba'duhum debdi. Shu shu yo Shofiy Muhammad ibn Hasan bilan munozara qilib ijmo degan gapiga bu shuncha gapni gapirdi. Bu ijmo, ijmo degan narsalarning o'zi Rasulullohdan keyin ijmo bo'lgan narsalar hech kim ixtiloflashalmaydigan narsalarda bo'lgan. Shuni o'zi sizlar ijmo, ijmo degan narsalaringda o'zi aybiga o'zi yetadi bu narsa deganda, keyin bu yana munozara bildiryaptiki ba'zi ulamolar ham, sizlarga o'xshagan ulamolar ham ijmo deb aytadiku bo'lmasa. Ijmo deysizlarku o'zlaring ham deyaptida. Ha, bu keltirgan. Nima aloqasi bor demoqchimiz? Ha, tegis joy, aloqa tegis joyi shundaki Ibn Abdul Bar aytdiki, ummat ijmo qilgan kimda kim Ramazon ro'zasini qasddan tark qilsa u qazosini tutib berishiga ijmo qilgan dedi. Ibn Abdul Bar aytdi. Keyin bu kishi chiqib aytyaptiki, bu ijmo deganingizga menga 10 ta sahobani gap nomini keltirib bering deyapti. Bu birinchidan. Ikkinchidan, o'zi ijmo degan narsa o'zi nima degani? Ijmo degan gapga o'zi ajma'u, ajma'u degan gapni Imom Ahmad, Imom Shofiy va boshqa imomlar yomon ko'rgan bu gapni. Ajma'u degan gapni deb Imom Ahmadni o'g'li Abdulloh rivoyatidan bir qancha naqllar keltirdi. Imom Ahmad ajma'u degan gapni yomon ko'rgan. Va Imom Shofiyni keltiryaptiki, ajma'uni yomon ko'rganligi. Ha, Abdulbarni imomida u. Ha, Ibn Abdulbarni, Ibn Abdulbar Maliki mazhabda kishi, baribir ham o'shalar tarafida, baribir ular jumhur tarafida. Ha, o'shalar tarafidan. Xuddi shunday. Shunday. O'zi ijmo degan gapi, o'zi ajma'u degan gapini xatoligini tushuntirish uchun cho'zib ketdi gapdi. Xo'p, undan da'vo qilgan narsasiga sen nima hamda aytdingmi deganda yo'q dedi. قلت فكيف صرت الى ان تدخل فيما زممت في اكثر ما عبت الا تستدل من طريقك ان الاجماع هو ترك الادعاء الاجماع فلا تحسن النظر لنفسك اذا قلت هذا اجماع فتجد حولك من اهل العلم من يقول لك معاذ الله ان يكون هذا اجماعا خلاص اجماع ده ناتور ديابتي ده بو كشي امام شافعي ijmoni noto'g'ri deyapti. Shunda aytyaptiki, qultu kayfa sirta, sen qanaqa endi bunday bo'lib qoldingki o'zing ko'pincha ayblagan narsalaringni ko'pida mazammatlagan joyingga kirib qolding. Ya'ni ko'pincha ayblagan narsalaringni ko'pida o'zing mazammatlagan joyga o'zing kirib qolding. U qanday bo'ldi? Ala alla tastadilla min tariqika, sen o'zingni yo'lingdan dalil qilmasliging, annal ijma'a huwa tarku iddiail ijma', ya'ni ijmo u ijmoni da'vosini tark qilish ekanligi degan narsa. Ya'ni o'zi seni yo'lingda deyapti. Shofiyni yo'li, Imom Ahmadni yo'li, ularni yo'lida o'zi yo'l ijmo degan da'voni tark qilish yo'li ekan. Ijmo degan da'voni tark qilish yo'liga o'zing xilof qilyapsan hozir. Ijmoga o'tib olib turib. Fala tuhsinu nazar li nafsik, sen o'zingga qarashni ham chiroyli qila olmayapsan. Iza qult, agar aytsangki hada ijma desang, ya'ni hada ijma desang o'zingga ham to'g'ri kelmaydi o'zingni yo'ling bilan, chunki sen va seni imomlaring ijmo degan narsaga qarshi bo'lib kelgan. Ajma'u degan gapni o'ylab gapir deyapti demoqchida. Seni atrofingda ahli ilmlardan senga qarab Alloh asrasin bu ijmo bo'lishdan deb turgan bo'lsa, sen ajma'u deb aytib turishing bu o'zingga o'zing bir yaxshiroq qaragin, sen e'tibor bermayapsan hozir qayerda turganingga deyapti. Xullas, ya'ni nima demoqchi? Ajma'u degan gapni Imom Ahmad va Imom Shofiylar yomon ko'rgan. Ajma'u degan gapni. Va yana Shofiy risolasida aytdi: "Ma la yu'lamu fihi xilof falaysa ijma'an." Unda xilof ma'lum bo'lmagan narsalar ijmo emas degan. Ya'ni xilofni bilmasangiz ijmo bo'lib qolavermaydi. Ya'ni xilof yo'qmi?
bo'ldi ijmo ekan degani emas bu, u xilofni siz bilmasligingiz bu. Fa'da kalamu ayn bu ahli ilmlarda ijmo da'vosidagi gaplardagi gaplari, ya'ni ko'rib turganingiz kabi ijmo da'vosida haqida aytgan gaplari bu. Endi maqsadga qaytaylik, uzoqlashib ketdik. Maqsadga qaytaylik. Ijmoga emas, ular ijmo qildi degan gapiga inkor qilyapti. Ijmo qildi degan gapiga bu o'zlaringni yo'llaringda, sizlarni yo'llaringga teskari gap bu. Ummat ijmo qildi degan gap o'ylab gapirdiyapti. Buni sen xilofni bilmaysan. Endi qarang, bu yerga qaytamiz endi maqsadga. Aytamizki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ashoblaridan kim aytgan namozni qasddan uzrsiz vaqti chiqib ketguncha tark qilgan odamga uni vaqtidan keyin o'qib qo'ysa bo'laveradi, undan qabul bo'ladi, zimmasi forig' bo'ladi deb kim aytgan? Sizlar hali ijmoda deyapsizlar. Avval ijmoda sindirib tashladi uni gapini. Endi xo'p, mayli, ijmo ham deylik endi. Ibn Hazmning uslubi shunaqada. Avval uni tagidan buzib tashladi, keyin to'xta deydi. Mayli, uni ijmo ham deylik ana seni gaping bo'yicha. Kim aytgan endi, menga aytgan odam aytib ber. Rasulullohning ashoblaridan kim aytgan qasddan namoz o'qimagan odam vaqti chiqib ketgandan keyin o'qisa uni zimmasi forig' bo'ladi deb kim aytgan? Fallohu ya'lam, Alloh biladiki, biz sahobalardan birortasini buni aytganligini uchratmadik. Birorta sahoba aytgan deb bilmaymiz. Bu sahoba va tobiinlardan oldin hikoyasi o'tgan gaplarni keltirdik. Kimda kim namoz o'qimasa kofir bo'ladi, namoz o'qimagan odam u bo'ladi, bu bo'ladi degan gapni aytdik. Lekin qazosini o'qib bersa bo'ladi degan gap kelmadi. Hasanul Basri biz aytgan narsalarni juda ochiq keltirgan. Muhammad ibn Nasr al-Marvazi o'zlarini namoz haqidagi kitoblarida aytganlar. حدثنا إسحاق قال حدثنا النضر عن الأشعث عن الحسن قال إذا ترك الرجل صلاة واحدة متعمدا فإنه لا يقضيها. Agar da kishi bitta namozni qasdan tark qilsa uni qazosini qila olmaydi degan. Bu ochiq gap, bu ijmoni buzish emasmi bu? Hali ijmo bo'lgan taqdirda ham. Muhammad aytadi, qala Muhammad qala wa qawlu Hasan haza yahtamilu ma'nayn. Hasanda bu gapi ikkita ma'nosi bor. Ya'ni Hasan al-Basriyda Muhammad Nasr al-Marvazi keltiryapti-ku. Qala Muhammad degani Muhammad ibn Nasr al-Marvazi. Bu kishi, ya'ni yuqoridan qarang, sarraha al-Hasan al-Basri bima qulnahu fa qala Muhammad ibn Hasan Nasr al-Marvazi. Muhammad ibn Nasr al-Marvazi aytdi deb aytyapti-ku. O'sha qala Muhammad degani o'sha Muhammad ibn Nasr al-Marvazi. Bu kishi aytdilar, Hasanni gapi bu gapi ikkita ma'noni bildiradi degan. Ya'ni Hasanni gapi deb Hasan al-Basriyni. Birinchisi annahu kana yukaffiruhu bi tarkis solati mutaammidan. Namozni qasddan tark qilgan odamni kofir deydi. Shuning uchun ham unga qazoni o'ylamadi bu. Ya'ni nima aytdiki, Hasan al-Basri kimda kim agar namozni qasddan o'qimasa, nima dedi? Qazosi yo'q uni dedi. Keyin Muhammad ibn Nasr aytayapti, Hasan al-Basriyni bu gapini ikkita ma'nosi bor. Hasan al-Basriy kimda kim namoz o'qimasa kofir bo'ladi deydi. Kofir bo'lgandan keyin qazo o'qiydi bu. Qazo o'qiydi mi? U kofir bo'ldi, shipishdi, uni ketdi degani. Chunki kofir odam tarqi kufr paytidagi tarq qilgan qazolarga buyurilmaydi degan. Ikkinchi ma'nosi shuki wasani inna annahu lam yukaffirhu bi tarkihi. Uni tarq qilishi bilan uni kofirga chiqarmagan. فإنه ذهب إلى أن الله عز وجل إنما فرض أن يأتي بالصلاة في وقت معلوم. Bu kishi aytganki, Alloh azza va jalla namozni ma'lum bir vaqtda namozni qilishni farz qilgan. Agarda u tark qilsa, vaqti o'tib ketib qolsa, bu ma'siyat unga lozim bo'ladi. Ya'ni ma'ziyat unga o'rnashadi, uni qilishga buyurilgan vaqtda farzni tark qilganligi uchun, bajarmaganligi uchun bo'ynida uni gunoh yopishadi. Agarda uni vaqtidan keyin qilsa, bu uni bajarishga buyurilmagan vaqtda bajargan bo'ladi. Unda bajarishga buyurilgan vaqtdan boshqasida bajarmoqligi unga foyda bermaydi degan gap chiqadi. Mana bu, ya'ni nazarda nakir sanalgan narsa emas, ya'ni uzoq sanalgan, bu noto'g'ri-ku deydigan gap emas. Ki qachon ulamolar uni xilofiga laula annal ulama ajma'at ala xilofihi, agarda ulamolar uni xilofiga agar ijmo qilmaganda edi. Agar ulamolar buni teskarisigani aytmaganda edi, bu gap nazarda teskari emas edi
ya'ni u teskari emas nima اذا اتى به بعد ذلك فانما اتى به في وقت لم يؤمر باتيانه فيه uni vaqtidan keyin bajarsa uni buyurilgan vaqtida qilmasdan buyurilmagan vaqtida qilgan bo'layapti bu bo'lmaydi bu narsa deyapti فلا ينفعه ان ياتي بغير المامور به عن المامور به buni ya'ni ma'murun bihidan boshqasi qilmoqligi ma'murun bihidni o'rniga ya'ni buyurilgan narsani qo'yib buyurilmagan narsani qilishi to'g'ri kelmaydi deydi lekin bu fikrda olganda to'g'ri gap bu to'g'ri gap qachonki bu narsa agarda ummat ijmo qilgan narsaga teskari kelmaganda edi deb Muhammad ibn Nasr al-Marvaziy ham ummat ijmo qilganki bu o'rniga o'qib bersa bo'ladi deganiga demoqchi ibn Abdulbarni gapini aytyapti bu kishi ham tushunyapsizlarmi قال ومن ذهب الى هذا قال في الناس للصلاه حتى يذهب وقتها وفي النائم ايضا va mana buni aytgan odamlar ham aytganki namozni nima unutib qo'ygan odam vaqti chiqib ketguncha unutib qo'ygan va uxlagan odam haqida ham aytadiki agarda rasulullohdan mana bu xabar kelmaganda edi man nama anis salati aw nasiha falyusalliha idha istayqadha aw zakar kim namozdan uxlab qolsa yo unutib qo'ysa uyg'onganda yoki esiga kelganda o'qisin deganda va annahu nama an salatil ghadati rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'zlari bomdod namozidan uxlab qoldilar va uni vaqti chiqqandan keyin o'qidilar degan dalillar kelmaganda edi nazarda o'zi uni qadosi ham vojib bo'lmasdi ya'ni asli nazar degani qiyosda qiyos bilan qaraganda bu to'g'ri kelmasdi endi xabar rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan mana shuni xabari keluvdi vojib bo'ldiki buni qazosi vojib bo'ldi va unda haddun nazar nazarni nimasi ta'rifi bu yerda soqit bo'ldi bo'ldi nazarni nazar degan qiyos qiyosni bu yoqqa qo'yib qo'ying asli qiyos nima demoqchi buyurilgan narsani vaqtida buyurilgan narsani vaqti o'tib ketgandan keyin bu yoqda qilish mumkin emas degan nazar bor lekin bu nazarni rasulullohdan kelgan dalillarni olib turib bu nazarni chetga surib qo'yamizda qazo bor ekan deymiz deb aytyapti kim Muhammad ibn Nasr al-Marvaziy faqat naqala Muhammad al-Khilafa sarihan ya'ni Muhammad deb o'sha Marvaziyni aytyapti xilofni ochiq xilofni borligini aytgan va o'ylaganki ummat ijmo qilganki ala xilofihi ummat uni xilofiga ijmo qilgan deyapti bu ikkita ma'nosi bor birinchisi annahu yara annal ijma'a yanqidu ba'da al-khilaf u xilofdan keyin ijmo bog'lanadi deb o'ylashi ikkinchisi annahu la yara khilafal wahid qadihan fil ijma bitta odamni aytgan gapi ijmoga teskari kelmaydi deb o'ylashi bu masalada ma'ruf bir tortishuv bor ya'ni usuliy tortishuv ijmo o'zi nima o'zi ijmo bilan bima yanharimu bihil ijma ijmo nima bilan nima qilinadi buziladi nima bilan ijmo buziladi bu narsada usulda tortishuv bor ammo Muhammadni aytgan gapki qiyos taqozo qiladiki uxlagan va unutgan odam ham namozni o'qimaslik kerak degani agar xabar bo'lmaganda edi qiyos shuni taqozo qilardi chunki vaqtida o'qimadi bo'ldi poyiz ketdi endi degan gapidi o'zi lekin xabar kelganligi uchun o'qiymiz degan gapi bu to'g'ri emas bu qiyosga teskari degan gapi noto'g'ri sababi chunki uxlagan va unutgan odamni vaqti esiga tushgan va uyg'ongan vaqti uni vaqti shu musofir kabi unga bundan boshqa vaqti yo'q xuddi kamataqada musofir odamni vaqti qachon musofir odam uchun peshin masalan aytaylik birda kirib uchta chiqib ketadi biz uchun uchta asr kiradi oltida asr chiqib ketadi musofir odam uchun peshinni vaqti shu birdan oltigachami demak uxlab qolgan odam uchun namozni vaqti uyg'ongan paytda esidan chiqargan odam uchun namozni vaqti esiga olgan kelgan payti bu vaqtidan boshqa joyda bajaryapti vaqtida bajaryapti o'sha odamga nisbatan vaqtida bajaryapti sizlarni qiyoslaring hozir xato bu qiyosda aytyapsizlarki vaqti belgilangan narsani o'zini vaqtida bajarmay keyin bajarsa bu buzuq bu narsa noto'g'ri bu narsa agarda shu narsani noto'g'riligiga ijmo qiluvdik rasulullohdan hadis kelib qoldiki mana kimda kim uxlab qolsa namozni keyin o'qib olsa ham bo'ladi degan gapni keluvdi biz bu yoqdagi fikrni qiyosda tashladikda rasulullohni qilgan ishini aytdik deyapti Muhammad ibn Nasr Muhammad ibn Nasr al-Marvaziyni aytishi bo'yicha namozni
uxlab qolgan yoki unutgan odam xilofil qiyosga ko'ra namoz sahih bo'lyapti demoqchi. Bunga Ibn Hazm nima deb inkor qilib beryapti? Ha, aytinglar. Xilofil qiyosmi, xilofil qiyos emasmi bu? Bu xilofil qiyos emas bu. Chunki bu odam uchun namozni vaqti o'sha. Qiyosi shu uni. Bu odam uchun namozni vaqti shu. Xuddi musofir kabi. Yomg'ir yog'ib yotganda namozni jamlagan kabi. Bu odam uchun aynan uxlagan odam, esdan chiqargan odam uchun uni qiyosi shu. Bu xilofil qiyos deyilmaydi bu narsa demoqchi. Tushunarlimi? Yo'q, qiyos degani o'zi asli narsani qoidasi degani. Asli hukm, ya'ni asli hukm deysizmi? Qoidada, ya'ni qoida muttarida. Masalan, ro'zani qiyosi degan nima degani? Ro'zani ochilib ketish qiyosi nima? Ovqat yeb qo'yish, suv ichib qo'yish, jimo qilib qo'yish, to'g'rimi? Qiyos shu. Endi unutib ovqat yeb qo'ygan odam bu qiyosga teskari bo'ldimi? Ro'zasi ochilmasligi? Ha, nom qiyosga teskari bo'ldi. O'shanday unutib ovqat yeb qo'ygan odam xilofan qiyos bu namoz ro'zasi buzilmaydi. Endi o'zi asli qiyos deyapti Muhammad ibn Nasr aytayaptiki, buyurilgan namozni buyurilgan vaqtda qilish kerak edi. O'sha vaqtdan o'tib ketib qilsa bu to'g'ri kelmaydi bu. Lekin ummat ijmo qildiki bu bo'lishi kerak deyapti. O'zi aytgan narsasini o'zi buzilishi kelib chiqyapti-da. Hozir aytibmanki, Muhammad ibn Nasr aytayaptiki, Muhammad ibn Nasr bu zohiriylar gapini aytayapti o'zi asli. Zohiriylarning gapini aytib, zohiriylarning gapini aytsak, bu ijmoga teskari bo'ladi bu deyapti. O'zi aslida bu juda ham nazarda to'g'ri gap edi bu deyapti. Lekin shu nazardagi to'g'ri gap agar juda ham to'g'ri bo'lar edi, agar ijmo bunga teskari bo'lmasa, ijmo nima desa, ijmo namozni keyin o'qib olsa ham bo'lishi deyapti-da. Tushunyapsizlarmi? Asli teskari. Keyin uni Muhammad ibn Nasr sharhlayapti-da Hasan al-Basriyning gapini. Uni qazo qilmaydi degan gapini ikki xil tushunish mumkin. Birinchisi, Hasan al-Basriy namoz o'qimagan odam kofir deydi, shuning uchun unga qazo yo'q deydi deb tushunish mumkin. Yoki u qazo qilmaydi degan gapini keyin bu gapda aytyapti. Mana bunday deb tushunish mumkin deb hozirgi gaplarni aytdi. Tushunarlimi? Ya'ni Muhammad ibn Nasrning gapi jumhur tomonidan gapirilayotgan gapda o'zi aslida. Jumhur tomonidan bu kishi lekin zohiriylarning gapini qo'llab-quvvatlayapti o'z gapni orasida. Aytayaptiki, bir buyurilgan amalni boshqa joyda qilsa qabul bo'lmaydi bu. Vaqti belgilangan bo'lganda zohiriylar ushlagan narsasi shuda o'zi. Agar bu gap nechog'lik bu qiyosga tez to'g'ri bo'lar edi, agar ijmoga teskari kelmaganda deyapti-da. Agar bizga qo'shilganda, ya'ni ijmo bunga teskari keldi deyapti. Nima ijmo? Ijmo nima demoqchi u kishi? Namozni vaqtidan boshqa paytda o'qisa o'tishligi bo'ldi, zimma forig' bo'ladi deganligi o'sha ijmo deyapti. Ya bu unga qancha bu kishi sindirib tashadi-ku, ijmo degan narsa emas bu. Birorta sahobiydan kelgan bo'lmasa. Keyin, xo'p. Amma qawlukum innal kaffata naqalat. Butun hamma naql qiluvchilar naql qildi, ummat ijmo qildiki, kimda-kim Ramazon ro'zasini bilib qasddan tutmasa unga qazo bor degan gapni keltirganligi bu naql qani ijadan an ashabi rasululloh sallallohu alayhi vasallam rasulullohni ashablaridan keltirib aytinglar qani naql. Ya'ni juda nima aytiladi-da, masalan bir xil narsalarda o'ta baland parvoz gap gapiriladi. Masalan mavlud haqida aytiladi, hada amrun ajma'at alayhi al-umma wa naqalahu kathirun min al-ulama minhum as-suyuti deydi. Kathir min al-ulama minhum as-suyuti. Ey tani deydi-ku, yana kim bor? Kim yana boshqa aytgan? Hani bir narsani ishirib aytib turib juda ko'p ulamolar, butun ulamolar jumladan Suyuti aytgan deb aytiladi. Yana kim bor boshqa ayting? Siz yo'q boshqa. boshqa yo'q. Baloncha aytgan deyiladi. Lekin da'voda katta narsani ishirib olib kelinadi. Bunga butun ummat ijmo qilgan, bunga faqat bid'atchilargina, Rasulullohni yomon ko'rgan odamlargina xilof qilgan bunda. Bunda butun ummatda matbu bo'lgan, imom bo'lgan hamma shu tarafda. 40 odam bir yoq, qing'ir odam bir yoq degandek qilib keltiriladi.
Hozir bu yerda ham shunday keltirilyaptiki, bunga butun kaffat ulamolar naql qilganki, kimda-kim Ramazon ro'zasini qasddan tutmasa, keyin tutib bersin degan. Bunga aytayaptiki, qani o'sha? O'sha naqlda bitta Rasulullohning ashoblaridan bitta naql keltiringlar qani? Waqad rawa anhu Rasulullohdan ahli sunan naql qilgan Imom Ahmad musnadida Abu Hurarani hadisini keltirgan. Man aftara yawman min Ramazona min ghayri uzrin. Kimki agar Ramazon ro'zasini uzursiz agar tutmasa, undan bir umrlik ro'zasi ham o'tmaydi agar ro'za tutsa ham degan. Bu ma'ruf rivoyat, ya'ni bunda qazo tutsin degan narsa bo'lyaptimi? Bir umr tutsa ham o'tmaydi bunga deyapti. Nafaqat bir kuniga bir kun qazo tutsin, balki bir umr tutsa ham o'tmaydi degani. Qani undan rivoyat qani yoki sahobalardan rivoyat qani, kim Ramazonni ro'zasini hammasini yo ba'zisini tutsa, tutmasa ajza anhu an yasuma mislahu. Xuddi o'shanday qilib tutib bersa bo'ladi degan joy qayerda bor? Kimdan bitta keltiringlar. Amma qawlukum inna salata va siyama daynun thabitun yuadda abadan. Namoz bilan ro'za bu sobit qarz bu. Doimo u qachon bo'lsa ham qutulinadi undan. Berilish kerak bo'lgan narsa degan gaplaring. Va in xoraja ul vaqtul muajjallahum. Agar ularga belgilangan vaqti chiqib ketsa ham bu qarz bu to'lash kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari uchunki Allohning qarzi to'lashga haqliroq deganliklari uchun degan gaplaring. Endi bunga javob ikkita muqaddama bilan javob beriladi. Birinchidan, namoz bilan roza zimmada sobit. Man taraka huma amdan, ya'ni kimda-kim ya'ni nima qilsa daynun sabitun fi zimmati man taraka huma amdan, kimda-kim uni qasddan tark qilsa uni zimmasida sobit bo'lib qoldi. Bu to'g'ri bu. Va ikkinchi muqaddama shuki, bu qarz adoni qabul qiladimi, adosi vojib bo'ladimi degani. Ikkinchi muqaddama shu, bu qarz ado qilish kerak, bo'yindan uni soqit qilish kerak degani. Ammo birinchi muqaddimada tortishuv yo'q, ya'ni bo'yinda zimmada qoldimi? Kimda-kim ro'zani tutmasa, namozni o'qimasa, uni zimmasida qolib ketadi degan to'g'rimi, to'g'ri emasmi bu gap? Xilof yo'q bunda. Hech qachon zohiriylar aytmaydi, u soqit bo'ladi undan. Vaqti chiqib ketsa bo'ldi, soqit bo'ladi demaydi. O'sha uchun aytdik-ku, sizlar butun maqoldiroqqa o'xshab gumburladinglar, chaqmoqday yorqinlatdinglar, lekin bizni nomimizga Allohdan qo'rqmasdan aytmagan gapimizni aytdi dedinglar. Biz qachon aytdik namozni o'qimagan odam, qasddan o'qimagan odamdan namoz soqit bo'ladi deb qachon aytdik? Soqit bo'ladi deganimiz yo'q, o'z zimmada qoladi deyapmiz. Tortishuvimiz nimada? Agarda keyin vaqtidan keyin o'qib bersa zimmadan tushadimi, tushmaydimi? Jumhur nima dedi? Tushadi deyapti. Bular aytayapti, yo'q, zimmadan tushmaydi. Birinchi muqaddimasi to'g'ri, zimmada qoladi. Gunohda bir xil. Ha? Gunohi bir xil, ikki tomonda ham gunohda bir xil. Gunohkor bo'ladi deyishda muttafaqmiz bu yerda. Birinchi muqaddimada tortishuv yo'q. Wala na'lamu anna ahadan min ahli ilm. Ahli ilmlardan birortasi uni namozni kechiktirib yuborgandan keyin zimmadan soqitib ketadi demagan. Balkim sizlar bizlar nomimizga o'ylab qolgandirsizlarki, biz shuni aytamiz deb, ya'ni soqitib ketadi deydi zohiriylar deb bizga butun shanoatlarda boshladilaring. Ya'ni bularni yomon gaplarda ayta boshladilaring. Qanaqasiga namoz o'qimagan odamdan soqit bo'ladi? Undan ko'ra o'qimay yurgan yaxshi ekanda, o'qigandan ko'ra o'qimagan yaxshi ekanda, bo'lmasa o'qimay o'tkazib yorsa-da bo'ldi, qutulding desa deb aytadimi zohiriylar? Sizlar bizni gapimizni xato tushunib olib turib, bizga mana shunaqa deydi bular deb aytib yurgan bo'lsalaring kerak. Va fit tashg'ib, ya'ni shanoatda, tashg'ibda, ayblashda shunaqa gaplar gapiryapsizlar. Biz bo'lsa buni aytganimiz yo'q va ahli islomdan birorta odam aytmaydi bu gapni. Kim aytadi zimmasidan soqit bo'ladi deb? Namoz, ro'za farz bo'lgan amal, bo'yinda sobit bo'lgan narsa qachon soqit, zimmadan soqit bo'ladi? O'qisa, bu o'qimadi bu odam, bo'ldi, zimmada qolib ketdi bu deyiladi. Ammo ikkinchi muqaddima bo'lsa, bunda ana shunda tortishuv bo'ldi. Sizlar bizga birorta dalil keltirilganlaring yo'q haligacha deyapti. Haligacha dalil keltirganlaring yo'q. Sizlarda uni da'vo qilishlaring dalilda huwa da'vo mahalli nizabi aynihi. Aynan tortishuv joyini dalil qilib yotibsizlar. Ya'ni sizlar aytayapsizlarki, kimda-kim bunday qilsa, unutib qo'ysa, nima qilsa tutadi yoki o'qiydi bu odam deb aytayapsizlar. Unda biz muttafaqmiz. Qasddan qilgan odamga o'xshab deyapti. Qasddan qilgan odam mana bunga o'xshab. Bu o'sha tortishuvmi shu qasddan qilgan odamdaki o'zi? Sizlar haligacha yoqdan aylantiryapsizlar, bu yoqdan aylantiryapsizlar, ochiq bir dalil keltirganlari yo'q.
sizlar buni keltirganlaring aynan tortishuv joyi. Ja'altumuhu muqaddimatan min muqaddimati dalil. O'sha tortishuv joyida dalil muqaddimalardan bir muqaddima qildinglar va o'shani o'zi bilan hukmni sobit qilyapsizlar. Ya'ni ixtilofli narsa bilan hukmni sobit qilyapsizlar. O'zi tortishuvda ma'lumda muqaddimalar bo'ladi va natija bo'ladi. Natija dalil. Natija dalil, ya'ni birinchi muqaddimani siz tanlasangiz. Masalan, al-insanu hayvanun. Inson tirik jonzot, bu muqaddima bu. Tan olingan gapmi bu? Bironta aqlli odam aytadimi, yo inson hayvon emas deb. Ha, to'g'ri, inson hayvon. Ikkinchi muqaddima kullu hayvanin yatanaffas. Har qanday jonivor, joni bor bo'lgan tirik narsa nafas olyapti. To'g'rimi? To'g'ri, tan olding. Endi natijani qarang. Al-insanu yatanaffas. Inson nafas olyapti. Yo'q, inson nafas olmaydi desam men mukarbara qilgan bo'laman. Lekin inson yatanaffas degan gapni tan olishim uchun manodagi ikkita muqaddimani tan oldimmi men? Al-insanu hayvon va kullu hayvonin yatanaffas. Al-insanu yatanaffas men tan olishim kerak. Mana bu natija bu. Buning uchun men mana bu natijani keltirish uchun mana bu yerdagi muttafaq alayhi bo'lgan qoida muqaddimalarni keltirishim kerak. Sizlar keltirgan muqaddimalaring o'zi tortishuvlik narsalarni keltirib, natijani ana deb o'tiribsizlar deyapti. Abu o'shanga tortib yotibmiz-ku o'zi. Tortishgan narsamiz o'zi shunga-ku. Qiyos mal farqni keltiryapti yoki tan olinmagan narsani xuddi shunday deb turib keltiryapsizlar. O'zi tan olgan, o'zi o'sha narsada tortib yotgan bo'lsak biz qasddan qilmagan odam haqida tortishyapmiz. Sizlar qasddan ro'za tutmagan odamni keltiryapsizlar yana. Xuddiki qasddan ro'za tutmagan odamni ro'zasi qabul bo'lganday, qasddan namoz o'qimagan odamni ham namozi bo'ladi deyapsizlar. Ab biz o'zi qasddan qilmaganda ikkosini ham tan olmaymiz buni. Namoz o'qimaganda ham, ro'za tutmaganda ham bo'ladi demaymiz holatini. Tushundinglarmi? Ya'ni muqaddimalarda nimasi shu. Fa munazi'ukum yaqulun, sizlarga tortish muxoliflaring aytadiki, lam yabqal il mukallafi tariqun ila istidroki hadal fa'it. Mukallaf uchun mana bu o'tib ketgan narsani tuzatishga yo'l qolmadi. Alloh taolo mana bu haqni ado qilishni qabul qilmaydi, illa vaqtidagina qabul qiladi deb sizlarning munozialaring shuni talab qilyapti sizlarda. Ularning da'vosi shu, munozialaring deb kimni nazar tutyapti? O'zini aytyapti. Va ala sifatihi allati shara'ahu alayha. Alloh taolo uni qanday shariat qilgan bo'lsa, o'sha shariatga muvofiq qilgan bo'lish kerak deb turibdi. وقد اقاموا على ذلك من الادله ما قد سمعتم. Bunga dalillarda men sizlar eshitgan narsalaringni hammasini keltirdi. Sizlar nimani keltirdilaring hozirgacha? Birorta dalil keltira olmadinglar deyapti. فما الدليل على ان هذا الحق قابل للاداء في غير وقته المحدود له شرعا. Mana bu narsa, mana bu haq shar'an uning uchun belgilangan vaqtdan boshqasida ado qilsa bo'ladi deganiga nima dalil bor? Va u narsa vaqti chiqqandan keyin ibodat hisobiga o'tadi deydiganligiga nima dalillaring bor? Dalil yo'q. Ammo qavluhu sallallohu alayhi vasallam iqdulloha fallohu ahaqqu bil qado. Allohning qarzini o'tinglar, Alloh taolo qarzni to'lashga haqliroqdir degan gaplari va Allohning qarzi to'lashga haqliroqdir degan gaplari, daynullohi ahaqqu an yuqdo degan gaplari buni ma'zur odam haqida aytgan, mufarrit haqida emas bu. Suskashlik qilgan, qasddan bilib turib o'qimagan odam emas. Bu bilmay o'tib ketgan odam. Biz bo'lsa aytamizki, mana bunday qarzni albatta qazosi qabul qilinadi deymiz. Bunda hech qanday inkor yo'q, tortishuvimiz yo'q unda. Va yana mana bu narsani Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mutlaq nazr haqida aytganlar, buni ya'ni ikki tarafdan ham mahdud bir belgilangan vaqti bo'lmagan nazr, ya'ni ikki tarafdan degani boshlanishi ham, oxiri ham aytilmagan uni. Mana sahihayinda kelgan Ibn Abbosda hadisi, bir ayol aytganki, ey Rasululloh, meni onam vafot etib qoldi, uni bo'ynida nazr ro'zasi bor edi. Onamni nomida ro'za tutsam bo'lami deganda aytdilarki, agarda onangni ustida qarzi bo'lganda edi, sen uni to'lasang, uni nomidan shu to'langan bo'lamidi dedilar. Ha deganda onangni ro'zasini tutib ber dedilar. Bu qaysi ro'za bu? Vaqti belgilangan ro'zami yoki nazrmi bu? Nazr vaqti belgilanmagan ro'za haqida ketyapti bu. Namoz bu belgilangan narsa, namoz vaqti. Va bir rivoyatda kelganki, bir ayol rakibatil bahr degani dengizga yo'lga chiqqan, kemaga mingan.
va nazr qilganki agarda Alloh taolo bir agar nima najot bersa menga shu dengizdan eson omon chiqib olsam quruqlikqa bir oy ro'za tutaman degan ekan. Alloh taolo unga najot bergan, bu ayol ro'za tutolmasdan vafot etib ketgan. Bo'ynida o'sha nazr bir oylik ro'za qolgan ekan. Shunda uni bir qarindoshi Rasulullohni oldiga kelib shu gaplarni aytib berganda Rasululloh aytdilarki, uni uchun ro'za tutib ber dedilar degan. Ravohu ahli sunan. Bu vaqti belgilanmagan ibodat haqida ketyapti. Nazr mutlaq haqida ketyapti. Bizni tortishuvimiz nimada? Vaqti muayyan vaqt bilan vaqtlangan ibodat haqida tortishyapmiz biz. Va xuddi shuningdek yana Rasulullohdan mana shu hajda ham mana shunday qarzda o'tish haqida buyruq kelgan. Ya'ni uni vaqti umr tugashi bilangina o'tib ketadi. Ya'ni hajni vaqti mana uda mana ugacha qil, keyin qilsang bo'lmaydi degan joyi yo'q. Umr uni vaqti. Mana Musnadda va Sunanlarda Abdulloh ibn Zubayrda hadis keladi, aytadilarki, Xas'am qabilasidan bir kishi Rasulullohni oldiga kelib aytdiki, mening otamga musulmon bo'lgan paytda u kishi ulovda ustida turolmaydigan darajada yoshi katta chol edi. Va haj unga hozir farz bo'lib turibdi. Otamni nomidan haj qilsam bo'lami deganda Rasululloh aytdilarki, sen katta o'g'limisan dedilar. Ha dedi u kishi. Rasululloh aytdilarki, agarda seni otangning zimmasida qarzi bo'lib turib, sen uni to'laganingda edi, bu narsa otangni nomidan o'tarmidi dedilar. U odam ha dedi. Shunda otangni nomidan haj qilgin dedilar. Bu ham hajda. Bu hajni hozir degani muayyan bir vaqt bilan belgilangan emas. Namoz muayyan vaqt bilan belgilangan, mana udan mana ugacha deb. Va Ibn Abbosdan keladiki, bir ayol Juhayna qabilasidan qabilasilik bir ayol Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga keldi. Aytdiki, onam haj qilishni nazr qilgan va vafot etguncha haj qila olmadi. Onamni nomidan haj qilsam bo'lami deb so'radi. Shunda Rasululloh ha dedilar, onangni nomidan haj qilgin. Qaragin, agar onangni ustida zimmasida qarzi bo'lib bo'lganda sen to'larmiding deganlar. To'larmiding, demak Allohning qarzini ham to'laylar. Chunki Alloh vafo qilishga haqliroqdir. Ya'ni to'lash uchun vafo qilishga eng haqli zot Alloh bo'ladi qarzini to'lash uchun. Bu sahihligida muttafaq bo'lgan hadis bu. Yana Ibn Abbosdan rivoyat qilingan aytadilarki, Nabi sallallohu alayhi vasallamga bir kishi kelib aytdiki, "Meni otam vafot etdi. Otamni zimmasida islom haji bor edi. Otamni nomidan haj qilaymi?" deganda aytdiki, "Agarda otangni bir qarzi agar bo'ynida tashab ketganda edi, sen uni to'lasang, otangni nomidan o'tarmidi?" dedilar. "Ha" deganda aytdiki, "Otangni nomidan haj qilgan." Hammasi bir xil ma'noda bular. Toriqni rivoyat qilgan. Biz mana bunday qarzlarni adoni qabul qilayotgan qarzlar haqida aytamizki, Allohning qarzi o'tashga eng avvalroq mana bu hadislarda aytilgan mazkur qazo to'lash degani vaqt bilan belgilangan ibodat qazosi emas, bu ikki tarafi belgilangan mana boshlanishi mana bu yerdan tugashi mana bu yergacha degan qarzlar haqida gapirmayapmiz deyapti. Bizni tortishuvimiz belgilangan mahdudut tarafayn bo'lgan vaqt bilan muayyan vaqt bilan belgilangan namoz haqida tortishyapmiz. Alloh subhanahu va taolo uni qasddan o'tkazib yuborgan odamlarni va bilib turib o'tkazib yuborgan odamlarni nima qildi? Vaqad jaharalloha subhanahu bitafihiha. Bu Alloh taologa bu ochiqchasiga buni udvanan va nima qilib bu jahri adovatni jahri qildi. Ya'ni jaharalloha bi ma'siyatihi deganida bu ma'siya bormi sizlarda? Shunday bo'lmasa ma'no chiqmaydi. Ya'ni bu odam qasddan namoz o'qimasdan turib Alloh taologa ma'siyatni oshkor qildi bu odam. Mana bu qarz endi mustahaqquhu la yatadu bihi. Ya'ni mana bu qarzni haqdori nima? La yatadu hisobga o'tmaydi va qabul qilmaydi illo mustahiqqi. Ya'ni bu qarzni haqdori egasi o'zi shariat qilgan sifatga ko'ra uni qabul qiladi. Shuning uchun ham agarda uni mana shu sifatga ko'ra o'tamasa, unga foyda bermaydi. O'sha sifatga ko'ra o'tish uchun qachon qilish kerak uni? Vaqtida qilish kerak. Vaqt o'tib ketgandan keyin bo'ldi degani. Yo'q, vaqt o'tgandan keyin ham bo'ladi degan narsada dalil kerak bo'ladi. Xilof qoim, tortishuv doim. Inshaalloh davom etamiz hali. Bugun tugata olmadik, ya'ni bugun vaqtimiz ancha bo'lib ketdi. Inshaalloh keyin ertaga hali yana davom etamiz ekan. Inshaalloh. Alloh taolo sallallohu alayhi va sallam va nabiyina Muhammadin alayhi va sahbihi ajmain.